Yo, hammadan salom do'stlar, sizlar bilan Fast Aircraft. Bugungi videomizda zombi apokalipsisni ko'rib turibsizlar. Cho'chqa zombilar kelgan, ertalar kechqurun tushishi bilanoq oddiy zombilar keladi va haqiqiy jang boshlanadi. Kechqurun tushguncha xayrlashib turamiz. Do'stlar, mana boshladik. Yomg'ir yog'yapti. Ma pastga agar 10 ta obunachi yig'sa, keyingi videosida pastga tushib beraman. Ma топор bilan yeysanlarmi? Ollaring hammaga yegadi. Kamonlab otamiz. Boshqa joydan kelayotganlar. Ma hozir kamonni ishlab turamiz. Yana bir stek bor. Ma ma. O'rlaring, hammang o'lib ket. Топор dan yeysanlarmi? Ma. Ma karatchi. Hammang yeyadi. Premier Craft kirolmadi o'yinga, sal ishlari bor ekan. Ikkinchi qismida kiradi. O'tirib olib turib otamiz. Premier Craft salom deb qo'ying. Yo, hammaga do'stlar, mana hozir kiraman. Mana kiryapman, kirdim va qaydan tirilganimni o'zim ham bilmay qoldim. Qaydan tirilding? Qishloq yonidan tirildim, hozir boraman. Loy kavlab ke. Zombi ko'pmi? Ha. Loy kavlab ke. What? Loy kavlab kelgin, tepaga chiqib qolasan, loyni qo'yib. Men bularni chalib turaman. Ma. Voy, zombini bolasi jonga tegan mashi. Ya o'q qolmabdi. Ye o'qimiz qolmabdi. Haydot deb urishyapsan. O'laman, zombini bolalar. Qaydasan? Qayda yuribsan? Yo do'stlar, o'tirib olgan ekanman. Ana. Hozir. Voy, bu men galasini chalib turibman. Sabr qilib turmaydi, bolasi asarni deya. Buzib yuboraman-chi, o'ynashib. Hozir dadasi kelyapti. Men bolam yetaying deb kelyapti. Uzr, siz bolangizga men bilmay qolibman. Sorry. Uzr so'rasam ham qo'yapti. O'qimiz qolmadi. Endi qilichda urushamiz. Men bularni chalg'izib orqamdan olib yuribman. Men loy ko'ylak desam, men uni qo'ydirmayapti. O'nta loy yetami? Ha, bu kanalda menga bittasi beruvdi. Minecraftda zombi apokalipsisi deb. Endi bildim, unaqa narsa bo'ladi. Qaydan chiqaman men? Sakrab loy qo'yib chiq. Men bular chalg'itib turibman. Bu yerda narsa bor ekan, zombi chiqadigan. Ashuni sindirish kerak. Yon tushib ketib qolganim. Men sen bular chalg'itib tur, men топор da urib. Ma. Ol tushib ketdi. Qaytashib ketdi-yu, топор. Oltin olmayam beraymi? Ke hammang yo'q qilaman men sizlarni. O'tirib olamiz do'stlar. Ozginasini omonga so'ng sandiqqa. Men senga oltin bollari. Ye, qaydan chiqib oldi bu? Do'stlar, ko'rganlardan o'lib qoldim. O'zim ham bilmay qoldim. Uni aytib ham qo'ymaydi. Ashunga mayatga oltin olma qo'yib qo'yibman. 10 ta oltin olma. Tirildingmi? Hozir tirilibsan. Voy kalloni. Jonim ketdi. Buni qoch. Nima qo'yib chiqqanda tirilaveryapti ular. Men qo'ymaganman, bu bazani berishgan menga. Sindirishga harakat qilyapman. Kim bergan, kim bergan bo'lsa dastlab bergan. Yo'l chiqishini. Do'stlar, ko'rganingizdek zombi chiqyapti. Yo'q, qilichi bor ekan zombi. Yordam. Yordam bera olmaymizmi? Ana yurib qo'yib. Yo'q, orqadan kelishini. Bolasi. Jonga tegdi o'sha bolasi ham bor. Yur, yur, qochamiz. Do'stim, men yoningdaman. Go, go, go. Leboyini Men bularni sindirgani kelyapman. Men urgani ham birorta. Dahga hammang. Sherigimga tashlagan yo'q qilaman. Uryapti. Meni ham uryapti. Sherigim, men olib ketyapman men bularni. Aka, chalg'itib ket. Joningiz to'ladi. Bo'ldi, joningiz to'ldi. Kuchli bo'ldingiz. Mas bolasi yomon. Tez yuradi bolasi. Pang, pang, pang. Pang, o'ldirdi. Unaqa ketdi do'stlar. O bolalari. Do'stlar, ko'rganlardan keyin men zombilarni chalg'itmayapman. O, meni oldimga kel, yordam. Qotlasan. Men bitta zombi yasam buzayapti. Meni urib tashlash, talpa qilish. Ya aka, O'lib qoldim. Qaydasan o'liging topib olaman. Qayda o'liging? Aka o'ldimi? Hunada o'lib qoldim. Boring endi. Endi men Beraman. Urib olishdi meni. O'ldingmi? Yo'q, men yuribman. Voy, mana shu yosh bolasi yomonda tez yuradi. Faqat shayton tirildiyapti odam. Yo'q do'stlar, men bir bola ba'zan kirib olsam bo'ldi. Ijod beyinga ham qarab o'tiribman, ketdi. Do'stlar, bu safar yutqizib qo'yamiz shekil. Ikkinchi qismini chiqaramizmi? Ha. Ikkinchi qismida aniq Yo'q chiqaramiz. do'stlar, bugun yutqizib qo'ydik. Urushda ko'ryapsizlar, qilinchlarim ham unaqada qolib ketdi. Hammalarga xayr. O'lib qoldim, xayr.